Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, hurmatli podpisчиклар. Yana sizlar bilan Rozmatjon bloger. Mana sizlarga obzor qilib ko'rsatadigan narsam remontda почти bitgan. Endi mana bu derazalar, eshiklar, MDF deraza eshiklar o'rnatilyapti. Mana derazalarni ko'rib turishingiz mumkin. Mana nomerali derazalar. Hammasi MDF toza mebelni derazalar. Mana chetlarida chiroyli paroklari ham bor. Orasiga joylar, mana bu paroklar. Короче, mana podokonniylar. Xudo xolasa mana eshiklar ham cho'tki bitgan. Mana chetlarida paroklari, chetlarida mana shu chetki qismlarni yopib turadigan paroklar hammasi nomerali. Вообще идеальный. Eshiklar ham mana og'ir paqqat eshiklardan uncha hech narsa qilmaydigan eshiklar. Почти 99% bitgan. Ozgina qoldi. Xudo xolasa bugunning o'zida akalar bitirib ketishadi. Mana derazalarning ichki tarafdan ko'rinishi. Mana bu polni ochuv ayvon. Hozir ham ayvon sifatida qarasak bo'ladi, no uy bo'lib qolgan. Chiroyli. Eshiklar. Shishkalar. Toshkent nomerali akalarimiz o'rnatishyapti. Bu nomerlarni qoldiraman. Kerak bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Endi biz tashqarini ko'rsatadigan bo'lsak, bitta tashqari bitta mana Mahmudlarni ko'rgan bo'lsanglar, mana olib tashaldi. O'zi botlarni qilish niyatimiz yo'q edi, hammasi plastik edi. Ko'rgan bo'lsanglar, oldingi videolarimizda ko'rsatuvdim. Menimcha mana bunaqa plastik edi hammasi. Endi hammasini olib tashab turib, tunuka fon qilinadi. Chiroyli qilib boshdan oxirigacha. Sababi bu yoq ham tunuka fon, bu yoq ham tunuka fon bo'lsa, xudo xolasa chiroyli bo'lib turadi inshaalloh. Mana bu tunuka fonlarimiz hammasi bitdi. Вообще идеальный, вообще kalat narsa bo'ldi. Mana ko'rib turishingiz mumkin. Endi bu qolganning sababi o'zi sifati nima desam bo'ladi? O'sha sifat darajasi yaxshi bo'lganligi uchun bu yerdagi patologimiz qoldi. Mana tunuka fon вообще ko'rsa havas keladigan darajada chiroyli bo'ldi. Xudo xolasa ham devorlarni travertin qilib olsak, idealniy bo'ladi hammasi. Yaxshilikda, sog'likda, salomatlikda ko'rishinglar, charchamanglar, sog' bo'linglar. Yana xudo xolasa videolarimni kutinglar. Sizlar bilan doimo aloqadamiz. Shu videolarim bilan ulashib turaman, xudo xolasa. Charchamanglar.